Budaman. Kolumbiyada yük mashinasini odamlar ustiga bostirib kelishi oqibatida 8 kishi hayotdan ko'z yumgan, yana 10 kishi tan jarohat olgan. Fojia Kundinamarca departamenti Guaduas va Puerto Salgar shaharlari o'rtasidagi trassada ro'y bergan. Manbaga qaraganda yük mashinasi bu yerda sodir bo'lgan boshqa yo'l transport hodisasini tomosha qilishga to'plangan odamlar Dastlabki taxminlarga ko'ra, o'sha paytda transport vositasining to'xtatish tizimi ishlamay qolgan. Hodisa sabablari o'rganilmoqda.